Ajrashaylik. Guruch tirikmi? Ana sizlar guruchlarni ko'p suv ichar ekanda, biz deziratan qilib o'rganganmiz. Lazerda yeyishgansizlar-da. Biz ham kelin bo'lgan ekanmiz. Guruchdan ayb topmagan ekanmiz. Bu ham bahonada. Ajrashaylik. Sen nega jim turing? Bitta plyus qo'shmabsan-da, 18 plyus bo'lardi. Ajrashaylik. Nimaga? Duxobkalar yaxshimiz ekan. Olib bermadi, shishmadi. O'zi qancha tuxum solganman man. Biz ham mana shu duxobkada to'rt pishirganmiz. Po'rsiqday, po'rsiqday bo'lardi. Bahonada. Ajrashaylik. Jimishib. Ajrashamiz, ey. Nimaga yana? Tandiringiz qiyshiq, nonimni kuydirib yubordi. Bahona bu. Tandir yappa yangi, xo'pmi? Ajrashaylik, ey. Ajrashib ketaylik. Nega? Mana moshinkangiz bo'lmaydi. Otangiz ishtonini rangini ko'ylagingizga urib yuborgan. Biz bechora o'zi buyani kulida yuvardik. Oppoq bo'lardi. Bahonada. Onangiz ovozini o'chiradi. Onadan ketma. Onadan ketma. Qanaqa onadan ketyapti? Ovozini o'chiring deb Ona, ya. Ha, xush kelibsizlar mehmonlar. Qani to'rda o'tinglar. Yaxshi keldinglarmi? O'ting, o'ting. Kelin! Labbay. Oshni o'zim qilaman, sharmanda qilasiz. Ajrashamiz. Bugunmi? Bugun payshanbami? Opa, biz osh yegan keldik, shovla qildingizmi? Ey, olov pasib qoldi-da. Qilolmayman deylar ayajon. Sen guruchini bahona qilyapsan, siz olovni bahona qilyapsizlar. Tan olib qilolmayman deylar bahona qilmasdan. Ajrashaylik. Bu uyda hamma ajrashadi. Bu uyda hamma ajrashadi.